Qodir quloq. Qo'shni, yaxshimisiz? Anaqasi yo'q. Ko'rdingmi, qizim Koreyada o'qishni bitirib keldi. Tabriklayman, tabriklayman. Ming bor uzr, qizim. Endi naryoqlarda o'qish sanga emasda. Bechora otangni kasriga qolding-da. Jam, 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 kulmanglar ha. O'zi taqdir bularni ustidan kulib o'tiribdi. Aka, hazil, Qodir quloq. Menga qara. Bilaman, yozi chillasida orqang shunaqangi kuyyapti. Ana chaqaloqlarni ko'tib surtadigan прицепка bor-ku. O'shani surtgin, achimaydi. Давай, Qodir quloq. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Butun mahallada bizni oila gap so'z. Yasha, qizim. Voy, yaxshimisiz? A, qizingiz Koreyada o'qiydi ekan, sovchilikka keluvdik. Qodir quloq, a bizni uyga o'sha sovchilar kelyapti. Sanki kelmayaptimi? Kelmaydi hamda. A, qizingiz o'zi qaysi institutda o'qiydi? Texnologiya fakultetiga joylashgan kollaboratsiya mexanizatsiyaga kiritilgan kitobning qizil mamlakatiga kirib ishlaysiz. Ana ko'rdingizmi? Ismi esingizda qolmaydi. Qizingiz bitta koreyscha gapirib bersin, maktabda dars berardida. Koreyscha gapir. Angru mehrimi? Tojikcha gapiryapsan, koreyscha gapir deyapman. Junsang, Jumon, Oshin. Tangim. Tangim. E, bizga qizingiz yoqmadi. Ketdik, naryoqqa qaraylik. Voy, anta bitta qiz ham bor ekan. Nima yoqmaydi, aka? Ha, qanaqa gapiryapsan? Faqat Koreyada kino ko'rdingmi, nima balo? Hey! Qizim, siz qayerda o'qigansiz? Avvalambor so'zimni assalomdan boshladim. Assalomdan boshladimmish. Yer siramay o'l. Men Toshkent Perfect universitetida o'qiyman. Kontraktlari ham arzon. 8 million so'mdan boshlanadi. 1,5 ming kishilik yotoqxonasi ham bor. Har bir talabani o'zlari ish bilan ta'minlab berishadi. Bo'ldi, man sizni kelin qilaman. Xolajon, man ham so'z boshimni avlodimdan boshladim. Nimada? Assalomdan. Ha. Voy, menga yoqmadingiz. Ha, qo'shni, 4-0. Сухой. Boshlandimi? Ya. Yomonam yonyapti. Choy qaynadim, bolam. Yo'q-da, ular pastga qilyapti-da. Ada, Qodir quloqni qizi zo'r o'qishga kiribdi-da. Eslatma shuni. Orqaga zo'r yonyapti, dada, choy qaynayapti.